Nur Muhammad degan birodarimiz savol beryaptilar. Assalomu alaykum. Men yoshligimda juda ko'p kasal bo'lardim. Doktorlar va domlalarga ko'rsatildi va bir domla siz odamlaringiz bor ekan, jinlaringiz dedi. Unga axir odamlar polvon kohillarda bo'ladi desam, ikki xil bo'lishadi. Qora va oq. Sizdagi yaxshi odamlarga dam solib va qaytarma qilasiz dedi. Men qo'rqdim Allohga shak keltirishdan. Bunga ulamolarimiz nima deyishadi, nima qilay debdilar. Bu ham ko'p o'rinlarda ilmsizligimiz, islomiy saviya savodimizning ilk manbalaridan bexabarligimiz oqibatida shunga o'xshagan vasvaslar tarqaydi. Tarqalib yotibdi. Bu doktorga bordim, domlalarga bordim degan gap hozir yuqorida aytgan gapimizga ko'ra noto'g'ri gap, ya'ni siz kasal bo'lsangiz doktorga borasiz, nima qilasiz domlaga borib? Kasal odam kasalligini davosi uchun doktorga boradi. Kasal odam kasalligining davosi uchun doktorga boradi. Domlaga borish dam soldirish ma'nosida yaxshi. Buni hech kim bizni ahli sunna val jamoa aqidamizda dam solishlikning joizligiga ixtilof yo'q. Dam solsa Qur'oni Karim ruhiy, badaniy shifo, Alloh taolo Qur'onning shifo ekanligini om qilib gapirgan. Va nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaun degan. Biz Qur'ondan shifo bo'lgan narsalarni nozil qildik degan. Bu joyda faqat ruhiy shifo demagan yoki faqat badaniy shifo demagan. Bunda shifoni umumiy aytyapti. Usul fiqh, bizda Hanafilarning xos usuli fiqhimiz bor. Al mutlaqu yajri ala itloqihi. Mutlaq Alloh taolo zikr qilyapti. Shifo deyaptimi? Shu shifoligiga ko'ra mutlaq shifo deyaveramiz. Dam solishlikni gap bo'lishi mumkin emas, o'rni bor. Lekin tibbiy tashxis qo'yilgan mavzularda tibbiy tashxisning asosiga amal qilmasdan turib dam solaman, shu dam bilan tuzataman deyishlik bu jaholat hisoblanadi. Faras qiling, qo'lingizni kesib oldingiz. Qonoq yotibdi. Nima qilinadi desa, darro bunga dam solsangiz qon to'xtaydi, deyilmaydi-da. İlk avvalo buni qonini to'xtatish uchun tam bog'laysiz buni. Bog'laysiz. Kerakli muolajalarni qilasiz. Keyinda ustidan dam solsangiz bo'ladi. Mana shunday qilish kerak. Ya'ni shariat nuqtai nazaridan biz qandaydir realist ko'rinishdan metafizik narsalarga o'tib olmasligimiz kerak. Avvalo qon oqayotgan narsaga dori qo'yishimiz kerak. Keyinchalik dam solishlik o'zimizning ishimiz. Dam solib Qur'onning shifoligi to'g'risidagi oyatlarga amal qilsak bo'laveradi. Endi odamingiz bor ekan degan iste'mol shariatda yo'q. Agar odamingiz bor ekan deyishdan murod insonning yonida bir jin yurishligi to'g'risidagi gapni ifoda qilayotgan bo'lsa, bu hadis shariflarda bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan Imom Ahmad rivoyat qilgan hadis bor. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, har bir insonda shaytondan bo'lgan bir jin yuradi. Shaytondan bo'lgan bir jin muvakkal qilingan, vakil qilingan. Har bir insonda deganlar. Shunda sahobalar so'rargan. A sizda ham ya Allohning rasuli deyishgan. Sizda hammi deganda na'am deganlar. Menda ham, lekin Alloh taolo menga uni musulmon qilib yordam berdi deganlar. Ya'ni siz bilan bizning yonimizda yuradigan jin toifasidan bir vakil bor. U bizning taqvoyimizga, yemishimizga, tutishimizga, o'zimizni ko'rinishimizga qarab u ham tarbiyalanadi. Doim harom xarishda yuradigan odamning yonidagi jini ham harom xarishda yuradigan jin bo'ladi. Vasvasa ham shunga yarasha bo'ladi. Kayfi ketib qolsa ketdik, ikkita olamiz qiladi vasvasda. Lekin doim taqvoda yurgan, ibodatda yurgan, Qur'on tilovatida yurgan, musulmonlarga, kambag'allarga, bechoralarga yordam berib yurgan inson bo'lsa, uni yonidagi jinni ham shunga o'rganadi.
u ham buni tavsiyasini qilib yuradi. Bu bor hodisalardan, hadis shariflarda bor. Endi buni folbillarga asosiy mavzu qilib olib, odamingiz bor ekan, siz odamlarni davolashingiz kerak, dam solib yurishingiz kerak degan gaplar barchasi shariatga zid gaplar. Dam solib yurishlik kasb emas bu. Kimdir qandaydir xususiyatga ega odamu, bu odamga alohida bitta hujra qilib berishimiz kerak-u, bu odam shu hujrada dam solib o'tirish kerak degan gap yo'q shariatda. Shariat nuqtai nazaridan har bitta odam o'ziga o'zi dam solib yurish kerak. Hattoki buning ziddiga fuqaholarimiz gaplari bor. Pul evaziga dam soladigan odamlarga dam soldirish yaxshi emas deydi ulamolarimiz, tavsiya qilishadi. Pul evaziga masalan gaplashib ko'rdim, xotiningizda 20 ta jin bor ekan, 2000 dollarga dam solib beraman deb bittasi gap tarqatyapti. Uyalmasdan yozyapti, profillariga qo'yyapti. 2000 dollar bersaymiş, u dam solib jinini chiqarib berarmiş. Afiris. Shariat nuqtai nazarida bunaqa gap yo'q. Bunga dalil qilib Imom Buxoriydagi rivoyatni keltirishyapti. Imom Buxoriyda sahobalar bir qishloqqa borishdi. Dalillarni qarangda, dalillarni shariatdan o'zlarining shaxsiy manfaatlari uchun foydalanishga ishlatadigan odamlarni ajratib olish kerak. Musulmon ummat ajratib bilishimiz kerak. O'zi dam solib 2000 dollar deyapti, bitta odamni davolab beraman deyapti. O'zi tabobatdan ilmiy asoslardan umuman xabari yo'q odam, ya'ni tibbiyotni ko'rmagan odam bir odamning kasalini davolab beraman 2000 dollar berasan deyapti. Shu odamga noto'g'ri qilyapgan ishing desak, Buxoriyning hadisini dalil qilyapti. Hadis bor-ku, pul so'rab dam solgan-ku. Qaysi Buxoriyda hadis bor? Qarang, men sizga hozir hadisni qanaqa qilib o'zining manfaatiga ishlatayotganini ko'rsatib beraman. Hadis shu. Sahobalar bir qishloqqa kirishganlarida ulardan oziq-ovqat so'rashganlarida bermadi qishloq ahli. Joy so'rashdi, joy berishmadi. Shunda bular bir chekkada o'tirishgan edi, o'sha qishloqning raislaridan ular o'zlarining muolajalarini qilishdi, tuzalmadi. Tuzalmagandan keyin bu musulmonlarning sahobalarning holatlarini kuzatib turishdi qishloq ahollari. Tahorat qilishyapti, namoz o'qishyapti, o'zlarini odob axloqda tutishyapti va bular boshlariga mushkul tushganligi uchun sahobalarga kelib, boshlig'imizni chayon chaqib oldi, sizlarda davo yo'qmi deganda bir sahoba o'rnidan turdida, bor, men dam solish bilaman dedi. Dam solib qo'y deganda, yo'q, menga faloncha qo'y berasan dedi. Mana shuncha qo'y berasan, keyin dam solaman dedi. Ular rozi bo'lishdi, kelishdi, borib dam soldi, tuzaldi. Qo'y olib kelishdi sahobalar, keyin o'rtada ixtilofga tushishdi. Sen deyishdi, Qur'ondan dam solib pul olding dedi. Qur'on sotirishlik qilding dedi. Bu ixtilof bo'lganda sahobalar barchasi yig'ilib Rasulullohni oldilariga kelishganda so'rashdi. So'rashib, mana shunaqa holat bo'ldi. Nima qilaylik? Bu Qur'on o'qib, Qur'on o'qigani uchun pul oldi. Kelishib, ya'ni deganda payg'ambar alayhisalom o'sha qo'ydan menga ham bormi dedilar. Va haliga sahobaga aytdilarki, "Sen nimani o'qiding?" dedilar. "Fotiha surasini o'qidim" dedi. "Fotiha surasining shifoligini qayerdan bilgansan?" dedilar. Ya'ni maqtadilar u sahobani. Hodisa shu. Bu hodisani ulamolarimiz titib-pitini chiqarib tashlashgan, sharhlab. Birinchidan, u qishloq ahllari sahobalarga yaxshi muomala qilmaganligi uchun ularga jazo sifatida pul olishdi. Sahobalar Qur'on o'qib pul oladigan sahobalar emas edi. Sahobalar u Qur'onning orqasidan kun ko'rishlik uchun bu ishga bosh qo'shgan odamlar emas edi. Nima uchun janjal qilishdi chunki? Nimaga sen pul olding deyishdi. Dushman bo'lsa ham dam solsan bo'pti, lekin nimaga pul olding deyishdi. Niyatlari unaqa emas edi. Ikkinchidan, bu ularning bularga nisbatan beodobligiga qarshi jazo sifatida qo'yilgan narsa edi. Va buning tahqiqi o'sha sahoba nomi, hayoti har doim dam solib pul olishlik bilan mashhur bo'lmadi keyinchalik. Hech kim u odamni mashhur dam soladigan alohida sahoba bor edi, bir sahoba kasal bo'lib qolganda o'sha sahobani olib kelib dam soldirishdi degan gap yo'q. Dam solishlik joiz, lekin buni kasb qilib olishlik joiz emas. Sizda odamingiz bor ekan,
sizi odamingiz oq jinlardan ekan, dam solib yursangiz yaxshi bo'ladi desa, unga dam solishlik kasbini, diplomini beryapti. Qo'pol qilib aytganda. Qatta bor, qaysi shariat nuqtai nazaridan bunaqa gap bor? Axir bunaqa gap yo'q u. Zariyatganmiz kamayib qoldi-yu. Xo'p. Demak, shu odami bor. Odamlarga dam solib yurishingiz kerak. Sizda shunaqa odam bor ekan degan gaplar barchasi safsatavozlik, xilagarlik, shariat nuqtai nazaridan nojoiz ishlar.